Assalamu alaikum, aziz Lifeus kanalı abunəçiləri. Mənim sevimli və aziz apasingillərim, abunəçilərim. Kanalımızda xoş gəlibsizlər. Kanalımızda yana sizlərini biz bilən birgə ikəliyinizdən, videolarımızını qızıqış və iştiyak bilən tamaşa qılıb borayətkəninizdən bağayətdə xursantınız. Kanalımızda birinci marta kirib durgan bolsangiz, albatta abunə bolinglər. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'ysangiz, biz bundan juda xursand bo'lamiz. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan bu liboslarimiz velyur matosidan eng so'nggi modada zamonaviy uslubda tikilgan, to'y tantanalarda va oqshomlarda kiyishga mo'ljallangan va kundalik kiyishga ham mos bo'lgan liboslarni taqdim etyapmiz. Velyur matosidan tikilgan liboslarimiz kanalimizda juda ko'p qo'yilgan. Çünkü velyur matosidan tikilgan liboslarni obunachilarimiz ko'p so'rashadi. Ko'pchilik obunachilarimizning talab va istaklariga binoan velyur matosidan tikilgan liboslarni yana taqdim etishga qaror qildik. Bunday fasondagi liboslarni buyurtma asosida ham tikib berishimiz mumkin. Tikuvchilarimiz va obunachilarimiz ham ushbu liboslar fasonlaridan foydalanib, o'zlari uchun va o'z mijozlari uchun yanada chiroyli liboslar tikib berishlari mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Savol va istaklaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringiz bo'lsa, bemalol opisaniyadagi telefon raqamimiz orqali murojaat qilishingiz mumkin. Opisaniya ko'rayotgan videongizning pastki qismida joylashgan. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bilan tortinmasdan bog'lanib murojaat qiling. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirib borsangiz, navbatdagi videolarimizda obunachilarimizning xohish va istaklarini inobatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.